Men bolalar, xullas, bugun hozir bitta Herobrine ko'ramiz. Jimboy hamma. Bolalar, mana shunda bir qanaqadir borku, ham qanaqa narsa bo'lar ekan deydi. Nima? Qayerdan qo'shildi bu hamma? Yo'q. U qayerdan qo'shildi bu? Yo'q, bana bobom rot. Mana buni qaranglar, bolalar. Qayerdan qo'shildi? Wow. Shahar bu. Hammermi? Voy jallab. Nima bu? Uyga kirib ko'r, uyga. Shu shahar-ku. Uyga. Nima, men yashamayman. Kirib ko'rish kerak-ku endi. Kiramiz, xo'p. Poyezd uylari ham bor ekan, biling. Bile, nima bu bolalar? Hech nima yo'q buni. Lift bormi? Lift bor ekan. I. Zina. Liftda iti. I. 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 Bo'ldimi? Bolalar qayerdan qo'shildi? Bu shundan gapiringlar. Men uchaman. Nima, nima, nima? Kiyma. Kiyma yo'q. Kiyuma, kiyuma. Reaper sen ko'tlik qilmadingmi? Sen qo'shmadingmi bu narsani? Mod pod qo'shmadingmi? Men qo'shuvdim o'zi. Ko'raychi. Bu gey bilet. O'z ko'raman-da. Bilaman-u. Mana gan qo'shganmi bola? Onangni Mayka Reaper. Qanaqadir dalbayobskiy chiqibdi. Nima ila bola o'rnatgan. Hozir men sizlarga bundan zo'r o'rnatishni o'rgataman, lekin like bosinglar bola. Xullas mana nomini ko'ringlar. MSP Mods ko'rdinglar bolalar. Mana xullas o'rnatganda bu gey bilet. Xullas hozir nima qo'yamiz? Masalan, PUBG nima kerak? Tak. Spiderman. Spiderman. Chelakpa geldi. Fıçık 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 fıçık. Ya Spiderman emas. Nima qo'ysam ekan? Tank qo'yish kerak, tank. Urushga emas. To'g'ri, lekin tank qo'yish kerak. Mana buni unutamiz. Ko'ringlar bo'ladi. Download bosdim, mana reklama ko'rasizlar. Reklama tugaguncha ko'rasizlar. Mana reklama past tugab qoldi. Mana bu yerda manimcha 1,5 minut yoki 1 minut reklama ko'rasizlar. Xullas mana reklama ko'rib bo'ldik. Aya tepada open qilib qo'yibdi. 3399 so'mmi? 3399 mingmi? Bir balla xullas buni bilmadim. Bas mana 0 ko'ryapsizmi? O'tdi. Open bosasizlar. Keyin Minecraft. Minecraftga o'zi kirib ketadi. Kirib ketgandan keyin mana hozir ko'ramiz, ko'rsataman sizlarga. Ko'ringlar, mana bir balla deydi, mayli, o'rnatildi deganda bu mana shaharni o'rnatgan. Mana bu plus. Create bosasizlar, kreativ, bu o'tasizlar, experience. Bular yoqasizlar. Yoqqandan keyin bulardan qaysi edi? Mana bumidi? Buni qo'yasizlar. Qo'ygandan keyin qaysiga o'talisini chiqib qoladi. Bo'ldi, shunga o'taman. Keyin o'rnat, nechta o'rnatgan bu? Yo'q, mana bobom rot. O'rnatildi, keyin create bo'ldi. Kutasizlar kirishini. Xullas mana yoqdik. Tak tank mana. O'tkazamiz. Ko'rdinglar, bolalar o'rnatildi. Любой joyga qo'yasizlar mana. Любой joylarga qo'yasizlar. Mana bo'ldi. Minsa bo'larmikan? Tayyor mana open. Ketdik. Min, min, min. Men minaylik. O, o, u. Wow. Ko'ryapsizlar bolalar mana. Shunaqa narsalar o'rnatasizlar. Xohlagan narsanglar bor. Uy deysizlar, boshqa narsa deysizlar, hamma narsa bor xullas. Mana tushamiz. Sizlarga nima maslahatim shu, shu narsani o'rnatinglar mana. Ko'rsataman yana bir bor. MSP Mods ko'rdinglar ha bola mana Mods Map skin ham yaxshi, lekin bu MSP Mods yaxshiroq. Shuni o'rnatinglar, tavsiya beraman. Like, obuna bosib qo'yinglar hammaga.